Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda yuborma bil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq yuborma bil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Birinchi raund yutdi, ikkini men yutdim. Muhiddin Mamajonov jonli efirda Mango ligasida bo'lgan jangni hech qanday sotilmaganligini ma'lum qildi. O ikkinchi raund faqat birinchi raundda parterga tushdi, birinchi raund yutdi. Bitta narsani to'g'ri tushuninglar. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda jang sotilgan degan gap so'z juda ko'p tarqaldi. 2,5 minut stoykada sen olding oxirida oldi. Bilib, odamimda yuzdan ham bilsanglar bo'ladi. Sapernigim yuzi qoniydi, bunda ishib ketgan edi. Biroq Muhiddin bu fikrga qat'iy javob berdi. Uning aytishicha, hakamlar mening tanishim emas yoki o'zimizniki emas dedi. Meni qarorim emas. yoki meni yaqinlarimning qarori emas. Mango ligasida barcha janglar real, shaffof va qoidalar asosida o'tganligini alohida ta'kidladi. Hakam sertifikati bor, dunyo anu katta ligalarda referi ular, sudyalar. Birinchi anaqa ochilishi. Muhiddin Mamajonov birinchi jangda imkoniyatni boy berganini tan oldi, biroq qolgan janglarda ustun kelganini yaqqol ta'kidladi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni kommentariy yozib qoldirishni aslo unutmang. Sizningcha bu jangda kimning qo'li baland kelgan edi? Qirg'izistonlik sportchini men yana aytaman, dostoyniy boyez. Даже mana o'sha yerda ham gaplashdik u bilan. Birinchi raund yutdi, ikkini men yutdim. Uchinchi raundda prosta ushab o'tirdi meni. Men zarba bergani yo'q. Bo'yi yaxshilab ko'rib chiqinglar. Meni qarorim emas yoki meni yaqinlarimning qarori emas. Noto'g'ri tushunmanglar. Men qoni yutdilar. Ikkinchi raund passiv parterda ishla. O ikkinchi raund faqat birinchi raundda parterga tushdi, birinchi raund yutdi. Bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Bo'yi ko'ringlar. Birinchi raund udarkamiz bundoq bo'lgan. U meni parterga olib tushdi, o'tda urgan. Birinchi raundda sapernigim yutgan. Ikkinchi raundda umuman men yiqilganim yo'q, pastga parterga kira olmadi. Udarkada men yutdim. Bo'yi yaxshilab ko'ringlar, iltimos sizlardan. Uçkasi yo'lganlar. Jigar ikkinchi raund bo'lmaydi. Uchinchi raund 2,5 minut stoykada sen olding oxirida oldi. Bilib, odamimda yuzdan ham bilsanglar bo'ladi. Sapernigim yuzi qoniydi, bunda ishib ketgan edi. Endi ko'pchilik aytayapti, o'tda shunaqa ko'rindi deyapti-da. Lekin o'tda u hakam sertifikati bor, dunyo anu katta ligalarda referi ular, sudyalar. Birinchi anaqa ochilishi. Birinchi ochilishi hammasi haqqoniy qilgan. qilgan. Sudyalar O'zbekistondan qo'yilmagan. Tojikiston, Qirg'iziston, Yevropadan, Qozog'istondan sudyalar o'tdi-da, O'zbekistonda sudya yo'q. O'zbekistonda bo'lyapti. Nechta jangani qilib tashlashdi-da. Aka, ular ham bundoq qaraydi. Shu единогласно kelyapti-da, tushunasizmi? Hammasini anaqasi bir xil kelyapti. Men o'yladim, birinchi raundni yutqizganimni bilib turibman. U sudya hal bitta udarini ochko qo'yib hozirladi. Bitta odam yuzi ham anaqa qilib turadi.